Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'ruvchilari. Istiqlol kundalik xabarlar programmamizni ko'rishinglarni qizg'in qarshi olamiz. Men Abdulloh Yalqin. Programmamizda vatanimiz Sharq Turkiston va dunyo kun tartibida bo'lib o'tgan eng muhim xabarlarni huzuringizga sunishtirishimiz. Qanamiz diqqatlar ekranimizda bo'lsin. Uyg'urlar masalasida musulmon davlatlari og'iz ochmasa bo'lmaydiganligini bildirdi. 26 sentyabr Amerika Tashqi ishlar ministri Mike Pompeo Nyu-York shahrida axborot e'lon qilish yig'ini o'tkazib, Uyg'urlar masalasida musulmon davlatlarning og'iz ochishi zarur deganlarini bildirgan. Yig'inda Pompeo Suriya, Iroq va Sharqiy Turkiston masalasini o'z ichiga olgan nuqtalik 3 masala haqida to'xtalgan. Mike Pompeo Uyg'urlar haqida to'xtalgan Birlashgan Davlatlar Tashkilotining bu navbatli yillik yig'ini jarayonida o'tkazgan Uyg'urlar haqidagi yig'inida 30 nechta davlatning ishtirok qilganligini bildirib, bu masalaga tiximo ko'p davlatlarning bo'libmi musulmon davlatlarining aralashishi kerakligini ta'kidlagan. Amerika Tashqi ishlar ministrligining uchurida qayd qilinishicha, Mike Pompeo prezident Trump Birlashgan Davlatlar Tashkilotida xalqaro diniy erkinlik yig'iniga sahibxonlik qildi. Biz yig'inda shahidlarning yurakni ichidagi kechirmishlarni angladik. Shundaqla Tashqi ishlar ministrligi Angliya, Germaniya, Gollandiya va Kanada qatorli davlatlarining o'rtaq sahibxonligida Xitoyning 1 milliondan ortiq Uyg'ur musulmonlarini yig'ilish lagerlarida tutib turayotganlik masalasi tema qilingan faoliyat o'rlashtirildi. Pompeoning ilgari surishicha, garchi bu faoliyatga 30 nechta davlat qatnashgan bo'lsa-mu, bu yanada yetarli emas ekan. U yana biz tiximo ko'p davlatlarning, bo'libmi musulmonlar ko'p sonliqni egallaydigan davlatlarning 21 asrdagi bu qo'rqinchli kishilik huquq dafsanchiligiga qarshi ovozini chiqarishga ehtiyojlik degan. Pompeo bu so'zlarni Xitoy Tashqi ishlar ministri Wang Yi 25 sentyabr Birlashgan Davlatlar Tashkiloti xavfsizlik kengashida so'z qilib, Xitoyning Sharqiy Turkistondagi atalmish radikallikni tugatish tadbirlarini oqlaganlikdan keyin qilgan. Wang Yi xavfsizlik kengashida Sharqiy Turkistondagi radikallikni tugatish tadbirini Xitoyning xalqaro terrorlikka qarshi turish kurashiga qo'shgan muhim to'pisi deb ta'riflagan edi. Kishilik huquq tashkilotlari navbatda Xitoy hukumatining 2 milliondek Uyg'urni bu lagerlarda tutib turayotganligini ilgari surgan. Istanbulda Xitoy konsul o'rlashtirgan marosimga qarshi namoyish o'tkazildi. 27 sentyabr Istanbulda yashayotgan Sharqiy Turkiston xalqi Xitoy tajovuzchilarining Istanbul konsulxonasi Chirahan sarayida Sharqiy Turkiston xalqi uchun mustamlakaning boshlanish kunida o'rlashtirgan Xitoy Xalq Jumhuriyati qurilganligining 70 yilligini xotirlash marosimiga qarshi namoyish o'tkazildi. Namoyishchilar Xitoyga qarshi shuarlar yozilgan plakatlarni ko'tarib, Sharqiy Turkiston Xitoyning mazri bo'ladi. Yashson mustaqil Sharqiy Turkiston degan shuarlarni to'ldirdi. Namoyishchilar yana Xitoyga qarshi bayonot e'lon qilib, Sharqiy Turkiston xalqining 70 yillik qonliq tarixini eslatib o'tdi. Bayonotda Xitoyning 70 yildan beri Sharqiy Turkiston xalqiga inson qilibidan chiqqan zulmlarni salg'anligini, 70 yil Sharqiy Turkiston xalqining motam kuni bo'lganligini, o'zining erkinligini qo'llash uchun Xitoyga qarshi tinchlik namoyishi o'tkazayotgan Hong Kong xalqini qo'llaydiganligini, Sharqiy Turkiston xalqining Xitoy tajovuzchilariga qarshi Hong Kong xalqining yonida ekanligini bildirdi. Chirahan sarayi ichida Xitoyning konsul xodimlari va bir qism Uyg'urlar ichidan chiqqan Xitoyning yoloqchilari Sharqiy Turkiston xalqining mustamlaka kunini tabriklagan bo'lsa, saray sirtida Xitoyning Sharqiy Turkiston xalqini bostirishga boshlagan 70 yillik qonxo'r tarixiga xotima berishga chaqirib, Xitoyning jazo lageri va Sharqiy Turkiston xalqini qirg'in qilishga qarshi turgan o'zgacha manzara shakllandi. Qulay Sharqiy Turkiston xalqining qini bilan bo'yalgan Xitoy tajovuzchilarining marosimiga yana Istanbul shahar boshlig'i Akram Imom o'g'limi ishtirok qilib, Xitoy tajovuzchilarining turklarning ona yurti Sharqiy Turkistonni mustamlaka qilib olgan kunni tabrikladi. Xitoy Sharqiy Turkistonni xitoylashtirishga zo'r mablag' salmoqda. 28 sentyabr ijtimoiy uchur vositalarida tarqalgan sinda Xitoyning Sharqiy Turkistonni xitoylashtirishdan iborat razil planiga asosan Sharqiy Turkistonga ko'chib o'ltiralashgan xitoylarga to'liq jabdulg'an bir yurish uy berganligi oshkorlangan. Mazkur sinda Liu familiyalik bir Xitoyning o'zining Xitoy o'lkasidan Sharqiy Turkistonga ko'chib kelganligiga 8 kun bo'lganligini va 8-chi kuni yangi uy saramjonlari bilan to'liq jabdulg'an bir yurish uyini topshirib olganligini. Uyining 2 yotoq bir mehmonxona va oshxonasi bor ekanligini, hatto gaz tunga va duxovkasidan tortib tayyorlanganligini oshkorlagan. Xitoy tajovuzchilari Sharqiy Turkistonni xitoylashtirish uchun iborat razil maqsadlarida 70 yildan beri Sharqiy Turkistonga Xitoy ko'chmanlarini o'ltiraqlashtirish siyosatlarini yurgizib kelgan bo'lsa-mu,
Biroq Sharqiy Turkiston xalqining Xitoylarni orqa olmaslik, ularni chetga qiqish yoki amaliy qarashlik qilish natijasida Xitoy tajovuzchilarining bu rasil plani Xitoyning ko'ziginidek bo'lmay kelgan edi. Yaqinqi necha yildan beri Xitoy Sharqiy Turkiston xalqi ichidagi qarashlik ko'rsatish ehtimolligi bor bo'lgan barlik kishilarni jumladan yoshlarning hammasini qo'ymay jazo lageri va turmalarga qamagan. Natijada Sharqiy Turkiston jamiyatida Xitoy siyosatlariga qarshi turgan kishilar bo'lmoqligidan Sharqiy Turkistonni Xitoylashtirish siyosatini to'salg'usiz yurgizishga boshlagan. Islom dushmanlariga qarshi birlashma televiziya kanali ochilgan bo'ldi. 28 sentyabr Pokiston bosh ministri Imron Xon Turkiya, Pokiston va Malayziya davlatlarining islom dushmanligi o'tirg'a chiqargan qiyinchilikka qarshi kurash qilish uchun ingliz tilida o'rtaq televiziya kanalini ishga kirishtirganligini uqtirgan. Xabarda Imron Xon Birlashgan Davlatlar tashkilotining Amerika Qo'shma Shtatlarining Nyu-York shahrida chaqirilgan 74-chi navbatlik umumiy kengash yig'ini doirasida Turkiya Jumhur raisi Recep Tayyip Erdoğan, Malayziya bosh ministri Mahathir Muhammad bilan o'rtaq uchrashish ilib borgandan keyin Ammevi ortaklaşış tur bektidin sahipide ilan kılgan bayanatıda bunlarını uqturgan. Bugün Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Malayziya Başministri Mahathir Muhammad bilen uçuruşuş ilip barduk. Uçuruşuşta İslam düşmeliki oturga çıkargan kıyınçlıklarga karşı küreş kılış üçün İngiliz tilida ortak televiziya kanalını işga kirishtirishni karar kıldık. Dervaqa bu arkalık insanlarının Müslümanlara karta hata tunuşuna tüzetkili buludu. İşga kirishtirildigan televiziya kanalıda dinni qimmatlarga haqorat qilish masalasi to'g'ri shaklda o'tirg'a qo'yildi. Insonlarni to'g'ri uchurlar bilan ta'minlash va ularning xato tushunchasiga xotima berish uchun musulmonlarning tarixi tunishtirilgan film va televiziya teatrlari ishlanadi. Qisqasi bu televiziya kanalining ishga kirishtirilishi bilan musulmonlarga xos axborot organi ro'yobga chiqarilgan bo'ladi. Sosialistik yangi kanal qurilishi nurg'un kishilarning jiniga zamin bo'ldi. 26 sentyabr zimiston to'r bergan xabarda ma'lum bo'lishicha, Xitoyning sosialistik yangi kanal barpo qilish nomida ilib borgan mahalla kanallarini chiq sharkiti nurg'un kishilarning jiniga zamin bo'lgan. Xabarda Xi Jinping 2005-yili Jejang o'lkasiga sekretar bo'lganda o'tirg'a qo'ygan sotsialistik yangi yezi qurib chiqish siyosatini barlik Xitoy o'lkalarida rasmiy amaliyalashtirishga boshlaganligi. Sosialistik yangi yezi qurib chiqish shuori ostida xalqning o'ylarini chiqib tuzlab, xalqga qattiq bosim qilganligi. Bu yil 5-oyda go'zal yezi kanat qurib chiqish nomida Xubey o'lkasi Chongyan nahiyasida necha o'n xususiy zavodlarni chiqib tuzayotganligi. Ziyonga uchirgan zavod egalarining ariz qildigan o'rin topolmay, o'zini o'ltirib olganligi. Hatto kommunistlarning bir qism dehqonlarini uylaridan majburiy so'rab chiqib, uylarini chaqqanligi bildirilgan. Xitoy tajovuzchilari oldingi yili Sharqiy Turkistonga go'zal yezi kanal qurib chiqish harakati qo'zg'ab, Uyg'ur madaniyat uslubida silingan uy va hovli aramlarni chiqib, Xitoycha uslubda silishga majbur qaydi. Yaponiyaning oq toshliq kitobida Xitoy eng cho'ng tahdid deb ko'rsatildi. Germaniya ovozi to'rining xabarida bildirilishicha, Yaponiya 26 sentyabr yillik mudofaa ishlari oq toshliq kitob e'lon qilgan bo'lib, Xitoyning eng cho'ng tahdid ekanligini ta'kidlagan. Garchi Chaoshanning boshqurilgan sinoratlari to'xtamay etilib, atrofdagi davlatlarga tahdid shakllantirayotgan bo'lsa-mu, ammo bu qitimliq oq tashliq kitobda Xitoy Chaoshanning oldiga tizilib, eng cho'ng tahdid deb qaralgan. Uning orqasiga Chaoshan va Rossiya deb tizilgan. Yaponiya mudofaa ministri Taro Kono bu haqda to'xtalib, Xitoyning harbiy xarajatining uzluksiz ishlayotganligini va Yaponiya dengiz tabaligiga ko'p qitim busib kirganligini, shunga Yaponiyaning buningga astoydil qarayotganligini bildirgan. Oq toshliq kitobda ko'rsatilishicha, Xitoy va Chaoshanning harbiy kuchining ishiga taqobil turish uchun Yaponiyaning oldingi 7 yil ichidagi harbiy xarajati 10% oshgan. Xitoyning harbiy kuchidan halqib ketish uchun Yaponiya Amerikaning ko'rinmas aeroplanlarini va boshqa ilg'or qurol-yarog'larini sotuvlashga boshlagan. Xitoyning 2018-yillik harbiy xarajati 7.5% oshgan bo'lib, $177 milliard yetgan. Bu Yaponiyaning harbiy xarajatidan 3 hissa ko'p ekan. Ammo Xitoy izchil holda harbiy maqsadlarini inkor qilib, faqat tinch taraqqiy qilishni xohlaydiganligini ta'kidlab kelgan. Oq toshliq kitobda yana Xitoyning Yaponiya dengiz tavalligi va uning atrofidagi chalash harakatlari davlat bexatarlik masalasi deb suhbatlangan. Hong Kong xalqi 1 oktyabr keng ko'lamlik namoyish qilishga tayyorlandi.
Hongkong erkinlik xabarlar torining bugungi xabarida ma'lum bo'lishicha, Hongkong xalqi 1-oktyabr Xitoyga qarshi keng ko'lamlik namoyish qilishga tayyorlangan bo'lib, Hongkong saqchi doiralari iyun iydan buyonki namoyishlarda 1600 o'quvchining nazoratga olinganligini e'lon qilib, o'quvchilarni namoyishga qatnashmaslikka chaqirgan. Hongkong saqchi idorasi ommaviy munosabat ishxona boshlig'i Shi Chunchung axborot e'lon qilish yig'ini chaqirib, iyun iydan buyonki namoyishchilarda 1600 o'quvchining nazoratga olinganligini faqat mushu bir oy ichidala to'liq o'ttira va universitet o'quvchilaridan 207-sining nazorat kelinganligini, yoshlarning jinoyat qilmishlariga yuzlanish nisbatining qo'rqinchli darajada ekanligini bildirgan va namoyishchilardan oldingi namoyishlarga o'xshash may qaychlash punktlariga o't qo'yib bermasligini, ko'chalarda gulxan yoqmasligini va hukumat binolariga ziyon solmasligini, bu xil zavallik harakatlardan yiroq turishni talab qilgan. Ma'lum bo'lishicha, Hongkong xalqi Hongkong saqchilarining tahdidlariga qaramasdan 1-oktyabr kuni Xitoy Kommunist partiyasi tomonidan Beijingda o'tkazilgan Xitoy Xalq Jumhuriyati qurilganligining 70 yillik xotira kunini tabriklash marosimiga qarshi keng ko'lamlik namoyish qilishga tayyorlik qilmoqda ekan. Imran Khan Uyg'ur masjidida tanqidga uchradi. 27 sentyabr iqtisod vaqti gazetasining xabarida ma'lum bo'lishicha, Amerikaning Janubiy Osiyo va Uttur Osiyo ishlariga mas'ul muvaqqat yordamchi tashqi ishlar ministri Alice Willis Pokiston bosh ministri Imran Xonning Uyg'ur masalasiga ko'z yumolganligini tanqidlab, Uyg'ur musulmonlari bilan Kashmir musulmonlariga o'xshash muomil qilishi kerakligini tavsiya qilgan. Xabarda Pokiston bosh ministri Imran Xon Amerika tashqi munosabatlari kengashidan nutq so'zlaganda bir muxbirning Uyg'urlar haqida savoliga javob berishdan o'zini qochirganligi, aksincha Kashmir musulmonlarining huquqlarining dafsana qilinayotganligini ta'kidlash bilan bir vaqtda Xitoyning Pokistonga yordam qilayotganligini maqtaganligi, uning Xitoy bilan har qanday masalani yangichida bartaraf qila oladiganligini aytganligini bildirgan. Alice Willis payshanba Imran Xonning so'ziga inkas qaytarib, munolarni bildirgan. Men Xitoyning g'arbidagi jazo lagerlarida yashayotgan musulmon tutqunlarga o'xshash holda ko'ngil bo'lganligini ko'rishni xolayman. Musulmonlarning kishilik huquq masalasiga Kashmirdan halqigan holda tixmo keng doirada ko'ngil bo'lishi kerak. Amerika hukumatı Birleşken Devletler Teşkilatı'nın bu nöbetlik umumi kengişide bu meslege alahide iştirak kılıp, Xitay'daki Müslümanlarının korkunçluk ahvallarını yorup veriş getirişti. Hürmetli televizyon görüşler, şuna kılıp bugün haberlerimiz müşahede ahırlaştı. İnşallah etki programımızı görüşeceğiz. Sizlerine Cenab-ı Allah'a tavşırımız. Şuna kılıp program ahırda ekran arasındaki barlı hizmet taşırmağa köptün köp rahmet eytemen. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.